Assalomu alaykum. Buyuk jadid namoyandalaridan biri bo'lgan Abdulla Avloniy 1878-yilda 12-iyul Toshkentda Shayxon Tohir Daha merganchi oilasida oddiy bir oilada tug'ildi. Uning xalq ma'naviyatini va ma'rifatini yuksaltirish uchun yozilgan qator asarlarini barchamiz bilamiz. Ular safiga adabiyot yoxud milliy she'rlar, Turkiy Guliston yoxud axloq, birinchi muallim, ikkinchi muallim kabi asarlarni kiritishimiz mumkin. Hamda uning xalq kelajagidan xavotirlanib yozgan qator maqolalari ham mavjud hisoblanadi. Ulardan biri madaniyat to'lqinlari, zakot, kim nimani istar kabi maqolalarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Adibning adabiyot yoxud milliy she'rlar asaridan parcha. Zamona ahvolindan. Ilm ila olam musahhar bo'ldi biz johin hanuz. Hobi g'aflat boshimizga yetsa ham g'ofil hanuz. Ochmayin ibrat ko'zin biz uyquga moyil hanuz. Ilm hikmatlarga bizlar bo'lmadik qoyil hanuz. Boshimizda charx urar bolim sayohatlar chiqib. Buncha g'aflat, yo'qmi fan tahsilina irshodimiz, yoki bizda yo'qmi fan ilmin bilan ustodimiz. Bizni yo ilmu hunarga yo'qmi iste'dodimiz, bizga mushg'ul bo'lsa yo'qmi bizlari avlodimiz. Bo'yla tursak fasx etar bizni falokatlar chiqib.